Shu bolalar uyidan farzand olish juda ham o'zi qiyin masaladir, эмоционально javobgarlik olish bu farzandga. Manga qiyin emas. Yo'q, man история ni bilishim bo'yicha, shu детдом dan qizni olgansiz. Botir aka bilan birga ko'rishgansizlar, обед ga ham chaqirib olganlar. Ужин. Ужин ga Да, да, да. birga ужин qilgandan Yo'q, keyin man bu bo'ldi. Qizni СПИД deyishganda menga. СПИД kasal deyishgan. СПИД, Keyin mayli, oid unaqa bo'lsa ham kasalligi. Игрушка olib kelaman deganimda, keyin direktor: "Voy, ошибка, СПИД emas ekan", degan. Ужин ga olib boribsiz, keyin ularga yetibsiz. Man hop, mayli, olib borib qo'yay buni qaytib детдом ga, debdi. Keyin Botir aka debdi. "Mayli, Telefon qara." qilishdida детдом dan, "Tez olib kelinglar", dedi. Keyin Botir aka qo'limda ushlaganlarida, "Jinnimisan?" degan, San o'zbekcha deganlar. Do'zaxdan- "San buni jahannamdan olib, san bunga рай показала, keyin обратно jannat o'sha ko'rsatding, do'zaxga qayta olib borib do'zaxga. qo'ymoqchisanmi?" dedilar. "Bugundan bu biz bilan qoladi, hech qayerga bu ketmaydi, bu bizni qizimiz", deganlarda, shunday telefonlarini olib, video kameraga akalariga: "Mana qara, говорит, Baxtiyor, desam, bu mani yangi qizim endi, Alina", deganlar. Endi hozir keyin o'zlari ozon qilib, o'zlari musulmonchilikka kirittirib, otini o'zgartirganlar Aishaga.